Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga seshanba 15 aprel boshlangan kunlaring xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin degan holda biz video syomkalarimizni Namangan rayon Tepaqo'rg'on qishlog'ida Muzratjon ukamizni xonadonida qilamiz. Bugun bu yerda sotiladigan 3 partiya, 3 partiya qo'y. 3 partiya qo'zi qo'chqorlar, shunaqa rakida dumba, tikka dumbalaridan kelgan ekan. Mana dumbani qarang. Chizib qo'yganga o'xshaydi. Oyoq qo'llari ham o'ta baquvvat qo'ygan. 3 partiya mana shunaqa chiroyli hisori qo'zi qo'chqorlar sotilar ekan. Shularni qo'ldan kelgancha video syomka qilib beramiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, obuna bo'lib, tanish bilishlarga, do'st birodarlarga qo'ya olaman degan Telegram gruppalarga videoni tarqatib turishni esdan chiqarmaysizlar. Qo'llab-quvvatlab tursalar xursand bo'lamiz. Xo'p, birinchi partiyasiga endi videoni ko'p cho'zmaymiz. Tas-tas, dirs-dirs Hammasi bo'ladigan qo'chqor. gapni gapiramiz. Bo'ldi. 12 ta. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bir yurgan hammasi. Hammasi. Yelkasi ham o'ta keng edi. Go'sht yorib yuboradigan variantlari edi endi. Bu Mana dumbasi tikka bo'ladi. shunday ko'rganda o'zi ko'pchilik tushunadi, o'zi qo'y tushunadigan akalarimiz sразу aloqa chiqaverasizlar. Bilgan biladi o'zi, buni ko'p maqtash keragi yo'q. Sifat Son yo'q. 12 ta, yosh oyligi Bular 5,5 bo'ladi. 5,5 oylik. 6 oylikka qarab ketyapti. 6 oyga qarab ketyapti. 5,5 oylik o'tgan, 6 oyga qarab ketayotgan 12 ta qora kashtan qo'zi qo'chqorlarimiz. Narxini nima deymiz endi? Narxi 3 milliondan kami bor bularda. 3 milliondan kami bor. Ozgina kami bor. Bo'ylari qanaqa bo'ladi? Bo'ylari 75. 75 bo'ylari. 3 milliondan ozginada kami bor. Bo'lishimi yo o'tib beriladigan joyi bormi? 50 ming 50 ming o'tib beriladi. 50 ming 50 ming o'tib berish. Доставка qayergacha? Toshkentgacha. Toshkentgacha доставка bepul. Ha? Ha, bepul. Qolgan joylargachi? Kelishilgan holatda Samarqandgacha. Qolgan joylarga ham kelishilgan holda qilib beriladi. Ekran betidagi nomerlarga telefon qilib bemalol. Hammani bir kishi olaman, Toshkentga 29 dan olib borib beraman. Oxirini. 2900 dan. Hammani bir joyga olaman deyishsa 2 million 900 mingdan Toshkentgacha Доставка miz bor. bo'ladigani ya yana qayerga Yo'q, o'tib bo'ldi, beriladimi? O'tib berdik o'zi rosa. 2 million 3 900 million mingdan. 200 deyishdi, kerak yo'q buni. 3 million 100 deb. 3 milliondan dedik mana. Qo'zi вообще katta qo'zi ekan. Hammasi Oyog'ida oqi bor qo'zi, tanib qolgan. Hammasi ham zo'r, lekin Tanlab olsa kelishamiz-a. boshqachasi bor ekan. O'ta Tanlab olish. zot qilsa ham bo'laveradiganlari bor ekan. Bu ikkita mana bu ham o'zi sal chiroqni o'ta tikka dumba ekan. Sori qo'ydi, zot qilib olaman degan akalarimizni ichida zot yo'nalishida ham chiqaverar ekan. Ha, zot yo'nalishda mana ashq qo'zg'alab. Bo'ladi, bir qator qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa oldin uzr so'raymiz. Tarbiyalab olishadi, Like dumbani bosib, qarab. qo'llab turaveradi. Ichini. Ha, dumbasi tikka ekan haqiqatdan. Bitta, ikkita. O'zi hammasini ham dumbasi sanasa hammasi bitta. Dumbasi tikka, o'sha go'sht ko'p qiladigan, yog'ni kam qiladigan variantdan ekan. So'ragan qo'chqorlar 2 million 900 mingdan Toshkentgacha доставка si bor. Unakdan olaman. Unakdan olaman deganga. Samarqandlarga, boshqa joylarga kelishilgan holda qilib berilaveradi. Ha, 3 milliondan Samarqandga olib borib beraman. 3 milliondan Samarqandga olib berilaveradi. Qanaqadir ma'lumotlar qolib ketayotgan bo'lsa, Telegramdan yozasizlar, to'liq ma'lumot, yana ham to'liq ma'lumotni o'zlaridan olaverasizlar. Ismlari Nusratjon, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bu birinchi partiya qo'chqorlarimizni, endi qamat ikkinchi partiyasini ko'rsatamiz. Bu akalar ikkinchi partiyasi, ya'ni ola pakkilar ekan. Ola, sariq, ko'k, rang-barangga qiziqadigan, qashqa, kashtanglarga qiziqadigan hali terma bo'ladi, terma shunaqalari ekan. Sifat ekan qo'zilar. Haqiqatdan bu sariq dumbasini qarang. O'ta tikka dumbalaridan ekan. Son nechta? 12 dona. 6 ta qora, 12 ta, 6 ta qora, 6 ta sariq. 6 ta sariq. Qoralarni hammasini qashqasi bor peshanasi. O'ta tekis ekan qo'ylar. Hammasi. Bir xilda ekan. Qashqa. Bitta haligi. Bitta yurgan tashla olalar. Oldi. Hammasi bitta yurgan ekan. Qashqalar. Sariq. Zo'r narxi. Buni endi maqtaganimiz bilan endi hamma ko'rib yuribdi, bilib yuribdi. Hamma gap narxida. Faqat narxini tindirib bersak bo'ldi. Narximi? 12 ta. Buni ham soni 12 ta. Buni ham soni 12, hammasi qo'chqor. Yoshi 5 oylik, 5,5 oylik. 5 oylik, 5,5 oylik, bo'ylari Bo'ylari 75. 75. Minusi ham bor. 75 плюс минус, ha? Ha, bittami minusi bor. Bitta minusi bor, qolgani 75. Bo'ylari o'ta novcha qo'ylar ekan. Mana. Judoylikchi endi oyoq qo'llarini yurishlarini ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana mana Yo'q, shu kimga yo'q, mana shu bitta minusi. Mana shu bitta sariqdan 75 dan pasti bor ekan, qolgani aksariyat 75 ekan. Xo'p, narxini nima deymiz? Narxini 3 milliondan deymiz bularga. 3 milliondan. Bularda ham kami bor. Bularni ham kami bor. Kami nechi pul ekan? Dangal gapirib qo'yadi. Dangal bo'ladi. 2 million 900 mingdan Toshkentgacha доставка si bor. Bular ham 2 million 900 dan Toshkentgacha доставка. Oltita sariqni o'zini olaman desachi. 6 sariq ham ketaveradi 2 million 900 dan. Qoralar ham 2 million 900 dan ketaveradi. Ikki kishi bo'lib olsa olti. Hammani bir kishi olaman desa azini o'tib beraman. 2 million 900 dan ham o'tib beriladi. Hammani bitta odam olsa o'tib beraman. Aslida o'zlariga xayriga. O'zlari telefon qilasizlar. 2 million 900 dan bo'lish emas, o'tib beradi. Ko'p so'mdan yetkazib. Bemalol aloqa chiqaringlar, ish bitadi. Telefon qilgan odamni ishi bitadi. Telefon qilmasalaring ish bitmaydi lekin. Hech kim aytganiga sotmagan, aloqa chiqaverasizlar. Soni 12 dona, 2 million 900 mingdan, buni ham kami bor. Xo'p, bu ikkinchi partiya qo'zi qo'chqorlarimizni, endi uchinchi partiya bular ham, uchinchi partiyalarni ko'rsatamiz. Xo'p, akalar, endi mana uchinchi partiyasiga sariq краска qilinganlari ekan. Qora kashtanlari ekan. Bular ham uzun qo'chqorlar, dumbasi tikka ekan hammasini. Bular yosh oyligi qanaqa? 5 oylik hammasi bir xil qo'ylar. Hammasi bir xil 5 oylik, 5 oylikdan o'tgan qo'zi qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Buni soni Buni soni 16 ta. 16 dona. O'zi to'qliq o'tib qolgan. O'zi to'qliq o'tib qolgan. 6 oylikdan keyin to'qliq o'tdi degani qo'y. Bular 6 oylik yaqin. 5 oylikdan aniq o'tgan qo'zi qo'chqorlar ekan. Xo'p, soni 16 ta, bo'ylari 75. 75 плюс минус da bular. Minusi ham bor. Bitta ikkita bo'lishi mumkin minusi. Ikkita minusi bo'lishi mumkin. 75 bo'ydor qo'ylar ekan. Hozirgi chiqqanlardan lekin ozgina yetib pastroq ekan. Xolis gapirish kerak. Birinchi, ikkinchi partiyalardan ozgina yetib past ekan. Yosh oyligi teng bo'lgan, lekin ko'kka haydasangiz zo'r ketadi bu qo'chqorlar. Kepakni berib ko'kka haydab tursangiz dahshat ketadi, xudo xohlasa baraka topasiz. Hamma gap narxida buni. Buni narxini boladan qilib aytib qo'ya olaman. Narxi 2 million 900 dedim, ular 2 million 800 dan bir joyga olsa Toshkentgacha доставка qilib beraman. 2 million 800 mingdan Toshkentgacha доставка Qilib beraman. Qilib beriladi. Bepul доставка. Samarqandgacha qilsak shuni 2 million 800 dan. Olib qilib beraveraman Samarqandga. Samarqandgacha ham telefon qilaverasizlar. Samarqandgacha ham доставка bepul. Hammasini bir joyga olsalaring bo'ldi. Endi buni birinchi partiyani, ikkinchi, hammasi nechta soni? 40 ta. 40 tani hammasini bir kishi olsa qanchadan bo'ladi? Ha. Ular 2 29 dan qo'ydimmi? Ha. 28, 28 yarimdan qilib beraman hammasini. 28 yarimdan hammasini qilib beriladi bir joyda. Samarqandgacha доставка qilib beraman. Доставка Samarqandgacha Ha, bepul. 28 yarim. Hamma parti 40 ta. Akalar, Qo'yiladi. Pulni haligi musofirda yurgan akalarimiz bor. Pulni muzlatib uyda turgandan akalar qo'ydi, bundan buyog'i narx oshyapti. Oshsa oshyapti, tushgani yo'q. Hayitdan keyin Olib borib qurbonlikdan keyin bular vaqti oshib ketadi. olib borib tashlab qo'ying. Meni yaxshi do'stona maslahatim. Olib borib tashlab qo'ying, zo'r bo'ladi xudo xohlasa. 5-6 oyda zo'r qo'y bo'lib qoladi. Yaxshi chiroyli puldan sotib, ham pulingiz o'sadi, ham uyingizda hayvon po'choq-mo'choq yeb turgani. Agar pulingiz bekor turgan pulingiz bo'lsa, hammasini bir joyga olib, arzon qilib beradi. Uni 28 yarimdan yana yo'l qo'yib beradi. Telefon qilsalaring yana yo'l qo'yib beradi. Astoydil so'rasalaring yo'l qo'yib beradi. Akalar, bu so'nggi partiya video qo'zi qo'chqorlarimiz edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk bosib, obuna bo'lib, tanish bilishlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin.